Yuraklardan kuylab bugun ham ana shu kayfiyatni siz bizga taqdim etish uchun mehmonimiz madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni sohibi xonanda Abbosjon G'afforov bo'ladilar. Keling, assalomu alaykum Abbos aka. Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ko'rib turganimizdan xursandmiz. Medallar juda ham yarashib turibdi. Albatta bo'ybastingizga ko'z tegmasin, bardavom bo'lishni istab qolamiz. Keling, ertalabdan yurtdoshlarimiz bilan bir salom alik qilib olasiz. Avvalambor assalomu alaykum. Barcha yurtdoshlarimizga mana bu juma ayyomlari muborak bo'lsin. Hammamiz xonadonimiz yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsinlar. Salomat bo'ling. Rahmat. Aloxon, bilasizmi, bugun Abbos akamizni dasturimizning yakuniga qadar olib qolamiz. To'g'ri aytasiz. Ijodlariga nazar tashlaymiz, xonishlardan, jonli ijrolardan bahramand bo'lamiz. Xullas, dasturimiz zo'r bo'ladi. Keling, fursatdan foydalanib, ayni daqiqalarda sizdan bitta chiroyli qo'shiq tinglaylik. Qaysi qo'shiqni ijro qilib berasiz muxlislarimizga? Hozir o'sha xalqimizga mashhur bo'lgan, qon-qoniga singib ketgan. Albatta, yakka bu Farg'onada. Voy yashay. Muhammadjon Mirziyoyev musiqasi muhim so'zi bilan. Marhamat, birgalikda tinglaymiz azizlar. Qani marhamat. Shayla. Qo'shilmasman zinga. Yakka bu Farg'onada Oshiq yurmasman zinga Yakka bu Farg'onada Zohid istar kabalardan Bahraman butxonada Gap bo'lishi mumkin emas.
judayam chiroyli. O'ziga xos ijro. Baribir ustoz ko'rganingiz, mana shu yo'llarda ustozlarni ta'limini olayotganingiz, ustozlarni xizmatini qilayotganingiz ovozlarda ham sezilib turdi. Ko'z tegmasin. Bardavom bo'lsin. Ilohim, hali bosh qismda ko'rib xursand bo'ldim. Aynan mana shu medallar judayam ko'kragingizga yarashib turibdi. Ilohim, bu bardavom bo'lsin akam. Umuman olganda bugun Aloxon Abbosjon akamiz bilan ijodlariga nazar tashlaymiz. O'zi kam gapiroq odam bo'lsa-da, lekin uni shu imkon darajasida qo'shiqlarda, ijrolarda ko'rsatib berishni xohlaysiz. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Keling, shu fursatlarda sizga ruxsat bermaymiz. Hozir ob-havo